Endi Qur'on o'qishda aslo qiynalmaysiz. İnna a'taynakal kawsar. Ushbu kitobimiz Qur'oni Karimni o'qishga qiynalganlar uchun kiril alifbosida juda ham qulay tarzda yozilgan. Kitobimizda muallimi soni, Qur'oni Karim tafsir tarjimasi hamda arabcha o'qilishlar varianti ham berilgan. Ayni shu Qur'on kitoblarimizdan foydalangan holatda yaqinlaringiz hamda ota-onangiz uchun 2 kishilik va 1 kishilik nabollarimiz yetkazib berishni yo'lga qo'yganmiz. Ushbu nabollarimiz ichida Qur'oni Karim kirilcha arabchasi, tak qismida joy namozlari, tasbih, mushkammal, zamzam suvlari va qo'shimcha mahsulotlari berilgan. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Eng asosiysi ushbu sovg'alarimizni O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iziston bo'lab yetkazib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalotu vassalomu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo Sayyidul ayyom va Hajjul masakin bo'lgan juma kunida qilayotgan ibodatlarimizni qabul qilib, duolarimizni ijobat qilsin. O'tgan darsda siz bilan bandalar tomonidan sodir qilingan gunohlar ularning hayotiga qanday bir natijalar olib kelishi haqida gaplashgan bo'ldik. Qisqacha qaytarib qo'yamizki, ana shu gunoh tufayli insonni boshiga keladigan 15 ta zararli holatni faqat unvonini, faqat bir qatorni aytib berib qo'yamiz. Gunoh sababli avvalambor Allohning g'azabi bor. Ikkinchidan, mu'minlar gunohni ko'p qilgan bandani karih ko'rishadi. Uchinchidan, gunohni ko'p qilgan kishi rizqidan mahrum bo'ladi, rizqining barakotidan mahrum bo'ladi. To'rtinchidan, ilmdan mahrum bo'ladi. Beshinchidan, gunohni ko'p qilgan kishini boshiga balolar keladi. Chunki Ali ibn Abi Tolib aytganlaridek, insonning boshiga balo faqat qilgan gunoh tufayli keladi. Boshimizga ne balo kun kelsa, albatta o'zimiz qilgan gunohlarimiz bunga sabab bo'ladi. Oltinchidan, Allohdan uzoq bo'lishlik. Gunohni ko'p qilgan kishini qalbi qatiydi, qalbi qorayadi. Gunohni ko'p qilgan kishini Alloh taolo o'zidan nari qiladi. Yettinchidan, odamlar orasida yashashiga qaramasdan gunohni ko'p qilgan kishi o'zini yolg'iz his qiladi. Hukamolarning biri aytgandek, men qilgan gunohimni ta'sirini xotinimi fe'li o'zgargani, bolamni itoatsiz qilik qilayotgani, ulovimni hadab fe'l qilayotganiga ko'raman deydi. Gunohni ko'p qilgan insonni o'zi odamlarda orasida yashasa ham yolg'iz g'urbat yashashligi bor. 8-chidan qalbda va yuzda qarolik bo'ladi. 9-chidan Alloh taolaning itoatidan mahrum bo'ladi. Gunohni ko'p qilgan odam ertadan namozni boshlayman, Xudo xolasa deydi, ertamanga borguncha haligi himmati shashti pasayib qoladi. Ertaga falonchini ziyorat qilaman deydi, ertaga bo'lganda indinga deydi. Chunki qilgan gunohlari uni savobga emas, aksincha yana gunohga qaytarib tortib turadi. 10-chidan gunohga tortirib turishligi. 11-chidan Allohning nazdida past bo'lishligi, qalbdagi xorlik, aqlni pasayishi, gunohning shumligi natijasi hamda ketar soatda tiliga muhtoj bo'lgan kunida shahodat kalimasini aytmay til xiyonat qilib qo'yadi. Chunki eng tilimizga muhtoj bo'lgan kunimiz, tilimizdan ikki og'iz so'zni chiqishligi muhtoj bo'lgan kunimiz bu o'lim soati yetgan paytda Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammad rasululloh kalimasini ayta olmay qolishligi bor. Gunoh mana shunday bir zararli, xatarli hamda xunuk bir oqibatlarga olib keladi. Agar bir tabib, ishonchli hoziq tabib bir dorini berib turib, mana bu dori falon kasalga dori deb bersa, ishsiz haqiqatan shu dori o'sha kasalga, shu dardga dori bo'libdi. Ixlosingiz baland bo'ladi. Sarflagan pulingizga achinmasdan olib ichasiz. Endi xuddi o'sha tabib boshqa dorini ko'rsatib turib, mana bu dori 3ta kasalga dori bo'ladi, davo bo'ladi desa. Haligi doriga bo'lgan ishonchingiz yana ham qattiq bo'ladi. Endi bu bitta inson aytayotgan dori shunday foyda bo'ladi deb berayotgan, ana shu davosi, dorisiga shunchalik ishonchingiz bo'lib turgan bo'lsa, ehtimol u dori sizga foyda qilar qilmas, odamda organizmi har xil u. Bunga foyda qilgan narsa bunga zarar qilishi mumkin. Endi bitta foyda aytilinsa, bitta dori aytilinsa, 20 tadan ko'proq dardga dori bo'ladi desa va bu dorini Alloh taolo aytgan bo'lsa, bu qanaqa dori ekan? Ya'ni men Alloh taolo shunday bir kalimani o'rgatadi, mana shunday bir dorini, davoni beradi, 20 dan ortiq hayotingdagi musibatingga darmon bo'ladi, shifo bo'ladi desa. Nima dardlar ekan u? O'ylamaylik, bu pochka, oshqozon, u haligi yazva, trazva emas.
badan sog'ligi, jasad quvvati, musibatlardan omon bo'lishlik kimga yoqmaydi? Aql rohati, insonning ko'ngli keng bo'lishi, kasallik kamchiliklardan omonda bo'lishlik kimga kerak emas? Qalb xotirjamligi, go'zal dunyo matosi, musibatlardan nari bo'lishi, baxtsiz hodisalardan omon bo'lishlik kimga yoqmaydi? 10 tasini sanadik. Mashaqqat va fitnalardan omon bo'lish, foydali yomg'ir, pokiza ekin, solih farzand kimga yoqmaydi? Halol mol dunyo, keng rizq, xatolarni o'chirilishi, hasanotlarni ziyoda bo'lishi, darajani ko'tarilishi va alal oqibat Allohning didorini ko'rishlik kimga ham yoqmaydi? Mana shu aytilgan 20 tadan ortiq foyda bitta kalimada bor. Astagfirullah va atubu ilayh. Bugungi darsimiz istig'for xususida. Darsni boshlaydik, insonning boshiga qanday bir balo kelsa, bu qilgan gunohlari sababli bo'ladi. Nabi sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Kullubuna adama xattoun va xayrul xattoina tawwabun." Odam bolasi borki xato qiladi. Gunoh qilmaydigan odamda o'zi yo'q. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, odam bor xato qiladi. Endi xato qilishlarda eng yaxshisi tavba qiluvchisi. Mana samaralarni aytdik 20 tasi. Endi mana shu so'zlarni, mana shu aytilgan dorini Qur'ondan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'zlaridan dalilni keltiramiz. Istig'for samaralari, aqlning rohati, ko'ngil kengligi, nafs xotirjamligi, qalb oromi, dunyo matosi kerakmi? Istig'forni lozim tutaylik. Alloh taolo aytadi: "Istagfiru robbakum summa tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasana." Hud surasi. Hud alayhissalom o'zining qavmi, Od qavmiga shunday xitob qildi. Parvardigoringizdan mag'firat so'ranglar. So'ngra uning o'ziga tavba qilinglar. Shunda u sizlarni ma'lum muddatgacha, ajallaringiz yetgunicha chiroyli mato, rizq bilan bahramand qilar. Insonning dunyo matosi keng bo'lishligi, qalbi xotirjam bo'lishligi farovon hayot. Od qavmi bo'ylar nihoyatda baland, jismonan baquvvat, boy, kuchli xalq bo'lgan. Keyingi oyatga qaraymiz. Jasad quvvati. Musibatlar, kasallar, kamchiliklar, vahimalardan omon bo'lishingizni xohlaymizmi? Istig'for lozim tutaylik. Alloh aytadi: "Istagfiru robbakum summa tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrora va yazidukum quvvatan ila quvvatikum." Hud alayhissalom yana qavmiga nasihat qiladi. Ey qavmim, Parvardigoringizdan mag'firat so'rangiz. So'ng unga tavba tazarru qilingiz. Shunda u zot ustingizga osmondan yomg'ir quydiradi va kuch-quvvatlaringizga yana kuch-quvvat qo'shar. Jinoyatkor, gunohkor bo'lgan holingizda yuz o'girib ketmangiz. O'zi quvvati yetarli ularda. Lekin Allohga shirk keltirib, payg'ambarga osiy bo'layotgan odamlarga istig'for aytsanglar, gunohlaringiz ham kechiriladi, rizqingiz ham keng bo'ladi, yomg'ir ham serob bo'ladi ustingizda. Bu istig'for orqasidan bo'ladi. Astagfirullah va atubu ilayh. Juda oson. Juda oson, lekin qalbimiz g'ofil bo'lib qoladi bu kalimadan. Musibatlarni daf qilishni, baxtsiz hodisalardan omon bo'lishni, fitna, fasodlardan qutulishni xohlaymizmi? Istig'forni lozim tutaylik o'zimizga. Alloh aytadi Qur'onda: "Va ma kana Allohu yu'azzibuhum va anta fihim va ma kana Allohu mu'azzibuhum va hum yastag'firun." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Makka mushriklari aytishardi: "Sen haq payg'ambar bo'lsang, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, osmondan balo tushadi, itoat qilmasanglar deyapsan. Yog'dir o'sha baloni. Ko'raylik, rost payg'ambar bo'lsanglar." Shunda Alloh taolo shunday dediki: "Modomiki siz ularning orasida ekansiz, ey Muhammad alayhissalom, Alloh ularni hargiz azoblamas. Va ular mag'firat so'rab turgan hollarida ham Alloh ularni azoblaguvchi emasdir." Ey Muhammad alayhissalom, siz o'sha mushrik qurayshlarda ichida yashayotgan bo'lsangiz, siz ularning ichida turganligingiz uchun balo kelmaydi va agar istig'for aytib tursa bandalarim, men ularni balolamayman, azoblamayman dedi. Aytdik Ali ibn Abi Talib so'zini. Bandani boshiga musibat, balolar faqat qilgan gunoh tufayli keladi. Endi gunohni nima ketkizadi? Istig'for. Istig'for aytib, gunohni ketkizgan bandani boshiga balo keladimi? Qalbimizni Allohdan uzmaylik. Musulmon odamning faqat yagona suyanchig'i bor. U cho'ntagidagi puliga ham ishonmaydi. Bilagidagi quvvatiga ham ishonmaydi.
iymoniga, musulmonligiga, robbisini marhamatiga ishonadi. Xotirjam hayot kerakmi? Istig'forni ko'proq aytaylik. Foydali yomg'ir, pokiza ekinzor, solih farzand, halol mol, keng rizq kerakmi? Mana qaranglar, biror narsa qoldimi? Moli davlat, bola chaqa, daryolar, bog'roq. Shuni endi hayotda kerak narsa. Nuh alayhissalom o'zining qavmiga shunday nasihat qildi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara va yumdidukum bi amwalin va banin va yaj'al lakum jannatin va yaj'al lakum anhara. Bu payg'ambar ham o'zini qavmini Allohda Allohdan istig'for so'rashlikka chaqiryapti. Hud alayhissalom Ot qavmini chaqirdi, Nuh alayhissalom o'zini qavmiga aytayapti. Parvardigoringiz Allohdan mag'firat so'ranglar. Albatta u o'ta mag'firatli bo'lgan zot, gunohlarni kechiradi. Shunda u zot ustlaringizga osmondan yomg'ir quydirur. Sizlarga mol va dunyo, bola, chaqa, bola chaqa bilan madad berur hamda sizlarga bog'i bo'stonlar ato qilur va sizlarga ovqat daryolar berar. Tinchlik deyapti. Bola chaqa deyapti. Bog'i bo'ston, daryoda suv. Nima kerak yana? Nimani evaziga beriladi bu narsa? Bolamiz yaxshi bo'lishini xolasak, ko'proq istig'for aytaylik. Hadib so'kavormasdan uni. Palonchining bolasini qara, u nima yeyapti? Palonchini ko'r, ana qilyapti demasdan istig'forni ko'paytaylik, Alloh bolamizni isloh qilib beradi. Biz o'zimizni qo'limizga, harakatimizga suyanamiz-da, Robbimizga suyanmay qo'yganmiz. Biz tuzatib yuboramiz, urib to'rlab tashlayman, mana shu bir narsadan mahrum qilib qo'yib, otib chop yo'q. Istig'forda aytsak, Alloh bolangizni ham tuzatib beraman deya. Bilamizmi shu narsani biz? Xatolarni o'chirilishini, hasanatlarni ziyoda bo'lishini hamda darajamizni oliy bo'lishini xohlaymizmi? Istig'forni ko'proq aytaylik. Kimi xatosi yo'q ichimizda aytinglarchi? Biz palonchilar anaqa, to'kinchilar manaqa deyotgan paytimizda o'zimizga qaraylik-da. Nima? Biz avliyomizmi? Bizda gunoh yo'qmi? Hammada gunoh bor. Alloh aytadi Qur'onda. Va qulu hittatun nagfir lakum xatoyakum va sanazidul muhsinin. Mana payg'ambarlar tarixiga murojaat qiladigan bo'lsak, Banu Isroil Fir'avnni zulmida bir necha yuz yil yashab, Musa alayhissalom sabab Misrdan qochib chiqib ketishdi. 9 ta mo'jizani Misrda ko'rsatdi. Dengizni yorib olib o'tib ketdi. Shuncha mo'jizani ko'rgan Banu Isroil dengizdan chiqib turiblar, bir qishloqqa kirishuvdi. Bir haykalga butga sig'inishar ekan. Shuncha mo'jizani ko'rib turgan Banu Isroil, ey Musa, onalarda olohasi bo'lgani singari bizga ham bitta olaha qilib bermaysanmi deb turishibdi. Ana shu fosiq qavm Iliyo shahri sizlarga, mana shu shaharga kiringlar desa, osiylik qilishdi, 40 yil sargardonlikka ketdi. Bu Banu Isroil fosiq, fojir, itoatsiz qavm. 40 yil sargardonlikda yurishdi, Alloh taolo toshdan suv chiqarib berdi. Musa alayhissalom asosi bilan toshni urdi, 12 ta ko'z otilib chiqdi buloq. Toshni yerga qo'yishsa suv chiqadi, ko'tarib arabaga yuklasa suv to'xtaydi. Bu bitta mo'jiza. Osmondan Alloh taolo meva chevalarni yog'dirib berdi. Bedanalar tushib turdi. Shuncha ne'matni ko'rib turib, 40 yillik sargardonlik tugaganidan keyin yana Iliyo shahriga kelib Alloh taolo aytdi: "Va auf et denglar. Biz xatolaringizni mag'firat qilamiz va yaxshilik egalariga ziyoda ne'matlar ato qilamiz" deganimizni eslang. Mana shu eshikdan kiringlar, hittotun deb kiringlar. Ya'ni Parvardigor shuncha yil yig'gan gunohlarimizni kechirgin degan bitta so'z. Kechirgin deb kirsanglar, men kechirib tashlayman deyapti. Necha yillik gunohini. Lekin ular boshqa so'z aytishdi. Demak, agar biz gunohlarimizni kechirilishini, darajalarimizni ko'tarilishini xohlasak, istig'forni ko'proq aytaylik. Til istig'for aytsa, lekin qalb gunohda o'jarlik qilib turgan bo'lsa, bu Robbisini masxara qilayotgan odam bo'lib qoladi, Alloh saqlasin. U quruq til bilan istig'for aytib qo'ysanglar, shu 20 ta foyda bor ekan bo'lsa, arzon bo'ladi unda. Faqat til bilan aytib qo'yiladigan bo'lsa, asosiy narsa qalb. Til astag'firloh deyolmayotgan bo'lsa ham, ko'zi gunohni ko'rganda qo'yib qochdimi? Demak, astag'firloh deyapti bu. Tasbini o'g'irib yurgan bilan g'ibatda gapirayotgan bo'lsa, tasbini o'g'irib turib ko'zi bilan zino qilayotgan bo'lsa, bu tasbini nimaga ushlaydi? Shu zikr esimdan chiqib qolmasin deb turib, subhanalloh deb turib, ko'zini olib qochyaptimi?
foydası var. İstiğfar bizni en faydalı davoyimiz. Günah ve hatalardan tozalovchi en samarali dori darmonimiz. Şunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden bizlerin istiğfar gibi yürüyenler. Etkenler ki, ya yuhannas, istiğfirullaha ve tubu ileyh, fe inni istiğfirullaha ve tubu ileyhi fil yevmi mi'e marra. Ey adamlar, deyip Resulullah, Allah ki istiğfar etiler, onge tövbe kılıyler, elbette min bir günde 100 metre istiğfar etemeliydi. Resulullah'ın avvali ahirki günahları keçirilgen. Ne mi için istiğfar da etiyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ki, ümmetlerim ki sünnet olsun diye yaptı. Estağfurullah ve atubu ileyh deyişim. Kaça vakit gerek? Bir sekund gerek. Bir minütte 60 metre etesler. Eğer kuruk estağfurullah deseyiz köprü buladı. Estağfurullah ve atubu ileyh deseyiz bir minütte 60 metre etesiz. Bir saatte ne metre oladı şunda? Dökeniz geket küçe. Yeter bir 10 minüt. Resulullah eğer günde 100 metre her daim etken olsa biz ne metre etişimiz gerek? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünü istiğfar etkenler, hem de siz bilen bizi manaşı istiğfar etçilikke tağrib kıyanlar. Başka hadiste Peygamberimiz ayetler. Kale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, men lazumal istiğfara, ceallallahu lahu min kulli hemmin faracan, ve min kulli ziqin mahracan, ve razakahu min haythu la yahtasib. Bitti şu hadiste üşerip durup, işeyenip durup, yürüye bilen istiğfar etkeni de günahlardan tiliş hareket kılır. Nemeler var bizge? Kim ki dedi Resulullah? Özüge istiğfarını lazım tutsa, daim ayeti yürse. Allah onge her bir gamadan yengilikini, hursançlikini beredi. Her kandayı tarlikten, kengilikke çıkaradı. Hem de kütümegen cahiden rızkını beredi. Kimge? Gamlarını hursançlik gelmiştir beredi. Tarlikten, kengilikke çıkaradı. Kütümegen cahiden rızkını beredi. Allah da Allah hakiki tavva kıyken bandasına elbette razı buladı. Çünkü bu banda özünü günahkarlığını tam alıp Allah'ın huzuruna varıp boynunu yiyemdi. Hadis kudusu var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Bir banda günah koyup Rabbim, men günah koydum, keçirgin dedi. Parvardigar olan bu bandasının sözünü eşitip bu banda günahlarını keçiredigen ya ki haklasa cezalıydıken Rabbisi varlığını bildi mi? Keçirdim günahını dedi. Ben de az gene vakit ötken eden ki dedi Nebi Aleyhisselam yine günah koyatta parvardigar yine günah koydun. Keçir dedi. O kımaslı niyeti de istihbar etken kastan ve kastı bu kaldı hani günah. Dese parvardigar yine etedi. Bu bende günahlarını keçiradigan eğer haklasa günahı için ceza veriyordun, Rabbisi varlığını bildi mi? Keçirdim günahını dedi. Az gene vakti ötedi, ben de yine günahı koyadı. Parvardigar, yine günahı koydum, yine keçir dedi. Bu istiğfarda ayetken de yüreğinden kaytıp kıymayman da ayetken istiğfarda. Parvardigar ayetedi, günahlarını keçirdiğin, ya ki haklasa şu günahı için ceza veriyordun, Rabbisi varlığını bildi mi ben de? Günahını keçirdim dedi. Bende günahlı işten tohtama yaptı. Allah keçirişinden tohtama yaptı. Allah kimi tavbasını kabul kıladı? Tili istiğfar etken de kalbi buna şu günahda kıymen boldu de Rasakemi'ye azmı karak eden kişinin günahını keçirdi. Bu hadisten şu nesi malum buladı ki bende zayıf. Günah kımaydı, turamaydı. Günah koyarak. Şimdi bu hadis istiğfarının ülkenin faydası gibi dalalat kıladı. Allah da onun büyük fazl-i merhameti varlığı dalalat kıladı. Halimliğe dalalat kıladı. Lekin Allah hemen benden günahını keçirdi mi? Şu savalı bireliydi. Mesela estağfurullah deyken de niyet ne miydi? Eğer kayıtmasızlık olsa o şu günahını kıpkızı Allah keçirir orada. Yani özü bilasını çizdi ne miydi ödeyken de yine. Resulullah dediler sizlerinin yakşırağınız fitnege, yani günahke tüşüp olgenden keyin tavba kılgenleriniz. Parvardigaro, seni hakkını ada kılıçta nakıslı kıldık. Hata kıldık, adaştık, günah kıldık. Nafsımızı zulüm kıldık. Şeytanı yengilip kaldık. Havai nafsımızı bizimle yengilip yamanlıkke büyürüdü. Ey Rabbim, keremin kengiliği, halimliğin, rahmetin ulugluğu ve sahavatinin büyüklüğüge suyenemiz.
huzurunga tavba qilgan, nadomat qilgan, istig'for etgan holda keldik. Parvardigor bizlarni afv qil, kechir. Sendan o'zga bizga robbimiz yo'q. Agar bir bandani qalblari istirobga tushgan bo'lsa, qalbi sinib ketgan bo'lsa, ruhi tushib ketgan bo'lsa, tushkunlikka tushib qolgan bo'lsa, bu banda albatta istig'forni lozim tutsin. 20 ta foydani sana berdim sizlarga. Biz mana shu dorini iste'mol qilyapmizmi? Yana nimasi zo'r deng? Qiblaga qarab turish shart emas. Tahoratli bo'lishda shart emas. Vaqt shart emas. O'tirish shart emas. Xohlagan holatingizda istig'for etishlik sizdan hech narsa talab qilmaydi. Bu shuning o'zi ulug' ibodat. Bu shunday ulug' ibodat. Parvardigoro, agar bizning gunohlarimiz ulkan bo'lsa, biz albatta bilamiz, seni kechirishliging undan ham buyukroq. Istig'for g'am qayg'u bulutlarini, tashvish, istirob shamollarini ketkizuvchi bizga kifoya qiladigan dori, kifoya qiladigan malham. Shu malhamni qo'llayapmizmi? Alloh umid bilan qo'l Allohga qo'lini ko'targan bandasini Alloh taolo gunohini albatta kechiradi, albatta musibatlardan chiqaradi. Banu Isroilda bir podshoh bor edi. O'zini yurtida yashaydigan ibodatxonadan tashqariga chiqmaydigan bir rohib haqida xabar berishdi. Nohatda taqvoli, xudojo'y, ilmli shu odam podshohni oldida turib unga maslahatchi bo'lishini xolab chaqirtirdi. Chaqirtirib, "Meni saroyimda yashang. Meni hozir huzurimda bo'ling. Meni yonimda bo'ling" dedi. Hali rohib aytdi, "Xo'p. Yaxshi taklif qildingiz. Endi eshitib turing" dedi. "Bir kun kirsangiz uyingizga. Men sizni joriyangiz bilan yolg'iz qolib o'ynashib o'tirgan bo'lsam, nima qilardingiz?" dedi. "Sizni joriyangiz bilan qolib yolg'iz o'ynab o'tirgan bo'lsam, nima qilardingiz?" deganida, "Ey badbaxt, menga shunaqa gapni gapirib jur'at qilasanmi?" dedi. Deganida, "Meni" dedi, "Karim Parvardigorim bor. Bir kunda 70 marta gunoh qilsam ham menga qahr qilib, rahmatidan nari qilmaydi. Endi qanday qilib uni eshigini qo'yib, sizni eshigingizda turaman? Siz hali men gunoh qilmasdan turib shuncha g'azab qilyapsiz menga. Agar gunoh qilsam, nima qilardingiz menga?" dedi. Bilaylik, bizni Karim Parvardigorimiz rahmatidan quvmaydi bizni. Istig'for olib qaytsak, bo'ynimizga egib, kechirim so'rasak, Alloh albatta kechiradi siz bilan bizni. Xo'p, bizni qilayotgan istig'forimiz, tavbamiz hozir aytilayotgan, talab qilinayotgan darajadami? Hukamolardan biridan "Orif odam kim?" deb so'rashdi. Allohni taniydigan inson. Uni oltita belgisi bor dedi. Birinchisi, Allohni eslasa faxrlanadi orif. Ya'ni Alloh degan so'zni aytadigan qilib qo'yganiga shunday faxrlanib ketadi. Qancha odamlar Alloh deya olmayapti? Qancha dunyoda titrab turgan odamlar la ilaha illalloh kalimasidan mahrum. Shuni o'ylaydida, Alloh deydiganlardan qilib qo'yganiga faxrlanadi. U falon millat vakili, qo'lida manaqa bir mansabi bor, moncha dunyosi borligi bilan emas, musulmonligi bilan faxrlanadi orif banda. O'zini boshqa birodan baland deb bilsa ham, musulmonligi uchun baland deb biladi, boshqa narsa uchun emas. Ikkinchisi, o'zini eslasa, pastligini eslaydida, bo'ynini egadi. "Men kim edim men? Men kim edim? Asli najosat, qonni to'ldir najosat, o'lgandan keyin to'ldir najosat, bitta banda manda. Agar Alloh shu kalomini, shu kalimasini bermasa men kim edim?" deydida, o'zini haqir his qiladi. "Men ana qilib qo'yganman birovga. Mana qilib qo'yganman. Moncha o'tkiz unaqa demaydi." Uchinchidan, mahluqotlarni ko'rganda ibratlanadi. O'zini tanitmagan bandalarini Alloh ko'rganda, "Alhamdulillah, ana shulardan qilib qo'ymabdi meni. Alhamdulillah, ana shulardan qilib qo'ymabdi meni. Agar shulardan qilib qo'yganda nima bo'lardim men?" To'rtinchidan, qalbi gunohga moyil bo'lsa, hushyor tortadi. "Astag'firulloh" deydi. "Qo'y" deydi, "bu shayton" deydi. Orif bandalar shunaqa bo'ladi. Beshinchisi, gunohlarini Alloh albatta kechiradi. "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innalloha yaghfiruz zunuba jami'a." Ey o'zini nafsiga gunohlarini ko'p qilib, nafsini isrof qilgan bandalarim, meni rahmatimdan noumid bo'lmanglar. Alloh hamma gunohlarni kechiradi degan oyatni eshitganida, gunoh qancha katta bo'lmasin, nima qiladi? Umid qiladi, "Kechiradi meni Robbim" deydi. Oltinchisi, o'zini gunohlarini eslasa, xijolat tortib istig'for aytadi.
Hukamolardan biridan so'rashdi yana. Biz qilayotgan tavba istig'forlarimiz qabul bo'layotganligini qanday bilsak bo'ladi? Masalan, bir odam bir umrini bir qismida yomon hayot kechirgan, tavba qilib to'g'ri yo'lga yurdi. Endi shu burungi qilgan gunohlarimni kechirsin deb Allohga duo qilganman, tavba qilganman. Hammamizda bor bu narsa. Alloh o'chirdimi-ki shu gunohlarimni desa, ana shu hakim javob beradi, ha deydi. Bilish mumkin deydi. Qilingan tavbalarni, istig'forlarni qabul bo'lganligini to'rtta alomati bor. Birinchisi, yomon ulfatlarni tark qilib, solih kishilarga qarab intilayotgan bo'lsa. Ikkinchisi, gunohlarini barchasini tark qilib, qo'lidan kelganicha toat ibodatga shoshilayotganligi tavbalari qabul bo'lganligini belgisi. Uchinchisi, qalbidan dunyo muhabbati ketib, unda oxirat qayg'usi paydo bo'lishi. Agar shu sifat bor bo'lsa, insonning tavbalari, istig'forlari to'g'ri bo'layotganligi belgisi. To'rtinchisi eng ehtimol yangilik emasdir, lekin bizga qiyin bo'lgan narsa. Biz hozir qilgan tavbalaringizni to'g'ri bo'layotganligini bilish mumkinmi desa, mumkin deb turib, uchtasiga javob berdik. To'rtinchisi, Alloh o'zini zimmasiga olgan rizq g'amini tashab qo'yib, oxiratda g'ami bilan ovora bo'layotgan bo'lsa, demak shu bandaning tavbalari qabul bo'ldi. G'ami ibodat bo'ladi. Qo'li mehnatda bo'ladi, ishini yurgizadi, savdosini qiladi, hunarini qiladi, lekin qalbi Alloh subhanahu va taolo bitta istig'for uchun bizga mana shunday marhamatlar ko'rsatadi. Alloh taologa duo iltijo qilib, istig'forlarimiz haqiqiy bo'lishini, qalbimiz bilan, chin yuragimiz bilan gunohni qilmaslikka qasd qilishlikni imkoniyatini Allohdan so'raymiz. Badan sog'ligi, jasad quvvati, musibat vahimalardan omon bo'lish, aql rohati, ko'ngil kengligi, kasalliklar, qalb xotirjamligi, dunyo matosi, musibatlarni daf bo'lishi, baxtsiz hodisadan omon bo'lish istig'for orqali bo'ladi. Mashaqqat fitnalardan omon bo'lish, yomg'ir, ekinzor, solih farzand, moli dunyo, keng rizq, xatolarni o'chirilishi, hasanotlarni ziyoda bo'lishi Allohning diydorini ko'rishlik istig'forga bog'liq bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Kim tong yotganda Allohumma anta robbi la ilaha illa anta xaloqtani shu kalimani aytsa, kech kirguncha o'lib qolsa, shu odam shubhasiz jannatiy deganlar. Agar qaysi banda kech kirganda mana shu duoni aytib, tong yotgunga qadar o'lib qolsa, shubhasiz shu odam jannatiy degan sahih hadis. Allohumma anta robbi la ilaha illa anta xaloqtani va ana abduk va ana ala ahdika va va'dika mastata't A'udhu bika min sharri ma sana't, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunubi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant Service sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.